Bu o'g'il bola xatarli bu dunyoga kelganiga bir kun bo'ldi. Hali unga ot qo'yishgani ham yo'q. Uning ota-onasi G'azo shahri bombardimonlaridan qochishgan. Urush vahimasi tufayli u chala tug'ildi. Nafas olishi uchun yordam kerak. Uning yonida esa 4 kunlik chaqaloq qiz. Uning ahvoli og'ir. Qizaloqqa ham ism qo'yishga vaqt bo'lmadi. Uni davolashga ishlatilayotgan dori-darmon tugayapti. Markaziy G'azodagi Al-Aqso shifoxonasida inkubatorlar ishlab turibdi, lekin janglar tobora yaqinlashyapti. Bu chaqaloqqa shifokorlar Hasan deb nom berishdi. Hasan ota-onasi portlashda halok bo'ldilar. Uning o'zini onasining qo'ynida topishdi. Hozir G'azo uchun azobli payt. Yangi onalar esa chidab bo'lmas vaziyatdalar. 4 kun oldin Kifa Abu Asrning qizchasi dunyoga keldi. Uyini tashlab qochishga majbur bo'lgan vaqt ko'zi yorishini kutayotgan edi. Ko'p marta chopishimga, muntazam bomba tagida qolish tahdidi bilan yurishimga to'g'ri keldi. Parchalanib ketgan inson jasadlarini ko'rdim. Rosa silam quridi. Bolam o'lib qoladimi deb qo'rqdim. Shifoxonada og'riq qoldiruvchisiz ko'zim yorishiga to'g'ri keldi. Asmo 3 bolasi bilan 24 kilometrni piyoda bosib o'tdi. U homilador. Shifoxona hovlisidan boshpana topgan. Bolalarim mato ustida, o'zim esa yerda uxlayapman, deydi Asmo. Portlashlarning qo'rqinchli ovozidan rosa ko'p onalarining homilasi tushdi. Men ham bolam tushadimi deb qo'rqdim. Ba'zan homilam qimirlamay qolganidan xavotirlanaman. Men ham yukimni, ham bolalarimni ko'tarib yurishga majburman. Bolalarim dahshatlarni, o'lik jasadlarni, motor ichidagi odamlar portlaganini ko'rdilar, dedi u. Mana bu Asmodek 100 minglab odam duch kelayotgan vaziyat. Uyi va ishi yo'q odamlar. Bolaligini o'tkazayotgan o'g'il qizlar 1-2 tomchi suvga zor bo'lib kun o'tkazayaptilar.